Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimiz amaliy mashg'ulot bo'lib, hayot faoliyati xavfsizligi fanining asosiy tushunchalari, mohiyati, xavf turlari, ularni guruhlash, identifikatsiyalash mavzusi yuzasidan fikr almashamiz. Ishning maqsadi hayot faoliyati xavfsizligi fani, xavf va uning turlari haqida tushunchaga ega bo'lish. Mashg'ulot rejasi hayot faoliyati xavfsizligi haqida tushuncha, hayot faoliyati xavfsizligi fanining maqsad vazifalari, hayot faoliyati xavfsizligi kursining qisqacha mazmuni, xavf va uning turlari hamda favqulodda xavflar to'g'risida bugungi darsimizda o'zaro fikr almashamiz. Hayot faoliyati xavfsizligi haqida tushunchaga ma'lumot beradigan bo'lsak, mamlakatimiz mustaqillikning dastlabki yillardanoq barcha fuqarolarni, jumladan ishchi xodimlarni ijtimoiy holatini yaxshilash, ularning turmush darajasini yuksaltirishga, ishlash sharoitlarini, texnika xavfsizligi va sanoat talablari darajasidagi asosini yaratishga katta e'tibor qaratib kelinmoqda. Inson tug'ilishi bilan yashash, erkinlik va baxtga intilish huquqiga ega bo'ladi. Inson o'zining yashash, dam olish, sog'lig'i haqida qayg'urish, qulay atrof muhit, xavfsizlik va gigiyena talablariga javob beradigan mehnat sharoitlarida ishlashga bo'lgan huquqlarini hayot faoliyati jarayonida amalga oshiradigan, uning bu huquqlarini O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida kafolatlangan. Hayot faoliyati bu insonning kunlik faoliyati, dam olishi va yashash tarzidir. Inson hayot jarayonida uning o'rab turgan muhit bilan uzluksiz aloqada bo'ladi va shu bilan birga har doim uni o'rab turgan muhitga bog'liq bo'lib kelgan va shunday qolaveradi. Inson shuning uchun ham o'zini o'rab turgan atrof muhitga hisobiga oziq-ovqat, havo, suv, dam olish uchun zarur moddiy narsalar va boshqalarga bo'lgan ehtiyojni qanoatlantiradi. Hayot faoliyati kundalik faoliyat, dam olish, yashash tarzimizdir. Atrof muhit bu insonni o'rab turgan muhit bo'lib, insonni hayot faoliyatiga, uning sog'lig'iga, nasliga to'g'ridan to'g'ri birdan urinma yoki masofadan ta'sir etishga qobiliyatli omillarning jismoniy, kimyoviy, biologik, informatsion, ijtimoiy shartli yig'indisidir. Inson va atrof muhitni uzluksiz o'zaro ta'sirida bo'lib, doimiy harakatdagi inson atrof muhit sistemasida tashkil etiladi. Dunyoning evolyutsion jarayonida bu sistemani tashkil etuvchilar uzluksiz o'zgarib boradi. Inson mukammallashadi. Yer sharining aholisi va uning oqimi o'sadi. Tabiiy muhitning o'zi mukammal bo'lib, insonni ishtirokisiz mustaqil mavjud bo'la oladi va rivojlanadi. Inson tomonidan yaratilgan boshqa barcha borliq muhitda mustaqil rivojlana olmaydi va uni paydo bo'ladiganida so'ng eskirganga va yemirilishiga mahkum narsalardir. Bevosita ijtimoiy muhit, biosfera, texnosfera haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, biosfera barcha turdagi organizmlar jumladan inson yashashi mumkin bo'lgan atrof muhit bo'lib, u murakkab tuzilishdagi yer sharining muhim qobig'idir. Texnosfera o'tmishda biosferaga taalluqli bo'lgan, keyinchalik inson tomonidan moddiy, ijtimoiy, iqtisodiy ehtiyojlarini yanada yaxshilash maqsadida to'g'ridan to'g'ri yoki sirtdan texnik vositalar bilan ta'sir etgan hududdir. Ijtimoiy muhit inson hayot faoliyati jarayonida nafaqat tabiiy muhit bilan,
balki ijtimoiy muhit deb ataluvchi odamlar ommasi bilan ham uzluksiz aloqada bo'lgan inson ijtimoiy muhit bilan aloqasi tug'ilishini davom ettirishda, bilim va tajribalar almashaverishda, ma'naviy ehtiyojlarini qondirishda, intellektual qobiliyatlarini orttirishda foydalaniladi va shakllantiriladi. Zamonaviy industrial jamiyatda inson atrof muhiti komponentlari biosfera, texnosfera, ijtimoiy muhit bilan o'zaro ta'sirda bo'ladi. Ya'ni inson tabiiy atrof muhitiga uzluksiz ta'sir etsa, o'z navbatida biosfera va insonning ehtiyoji kelib chiqib, uning uzluksiz jismoniy va aqliy faoliyatining mahsuli bo'lgan texnosfera va ijtimoiy muhit ham insonga to'g'ridan to'g'ri yoki sirtdan doimiy ta'sir etadi. Yuqorida qayd etilganliklar asosida quyidagicha xulosa chiqarishimiz mumkin. Birinchisi, zamonaviy inson uni o'rab turgan atrof muhitni tashkil etuvchi, ya'ni tabiiy texnogen texnosfera va ijtimoiy muhit bilan uzluksiz o'zaro ta'sirda bo'ladi. 19-asr oxiridan boshlab 20-asr davomida hozirgi davrda ham texnosfera va ijtimoiy muhitda uzluksiz rivojlanmoqda. Bunga ushbu sohada inson faoliyati orqali o'zlashtirilgan ulushlarni oshirib borayotganligi isbotdir. 3. Texnosferani rivojini tabiiy muhitni o'zgarishini hisobga olgan holda amalga oshirilmoqda. Zamonaviy hayotda insonlarning ijtimoiy mavqeyining yuksalishi bilan birgalikda ularning tinchligiga, sog'lig'iga, mehnat xavfsizligi xavf soladigan omillar soni ortib bormoqda. Ma'lum sharoitlarda ularning insonlarning ruhiy holatiga, sog'lig'iga salbiy ta'sirini ko'rsatishi hamda ma'lum. Shu sababli insonlarning nafaqat ularning aqliy yoki jismoniy mehnat faoliyati davomida, balki yashash joyida, yo'lda va barcha holatlarda xavfsizligini yaxshi kafolatlaydi. Mehnat qobiliyati va ish unumdorligini ta'minlash, sog'lig'i haqida qayg'urishga, masalalarni ijtimoiy hal etishda juda dolzarb masalalardan biridir. Hayot faoliyati xavfsizligi fanning maqsad vazifasi. Hayot faoliyati xavfsizligi ishlab chiqarishda, noishlab chiqarishda, muhitda insonni atrof muhitga ta'sirini hisobga olgan holda xavfsizlikni ta'minlashga yo'naltirilgan bilimlar sistemasidir. Hayot faoliyati xavfsizligining maqsadi ishlab chiqarishda avariyasiz holatlarga erishish, jarohatlanishlar oldini olish, insonlar sog'lig'ini saqlab qolish, mehnat qobiliyati va mehnat sifatini oshirishda hisoblanadi. Qo'yilgan maqsadga erishish uchun quyidagi 2 masalani yechish lozim. Ilmiy inson mashina sistemasi, atrof muhit, inson xavfi, zararli ishlab chiqarish omillari va boshqa matematik modellashtirish, amaliy uskunalarga xizmat ko'rsatishda mehnat xavfsizligini ta'minlash. Hayot faoliyatining maqsad vazifalari haqida yana gapiradigan bo'lsak, bevosita hayot faoliyati xavfsizligi bakalavriat ta'lim tizimida bo'lajak mutaxassislarga hayot faoliyatida yuzaga keladigan xavf-xatarlarning kelib chiqishi, ularni oldini olish, chora-tadbirlarni ko'rish hamda avariya halokatlarda jabrlanganlarga birinchi va birlamchi tibbiy yordam ko'rsatish qoidalarini o'rgatishdan hamda ularda avariya sodir bo'lganda qutqaruv evakuatsiya ishlarini olib borishda o'rgatishdan iboratdir. Inson atrof muhit sistemasi har xil komponentlari, energiya va informatsiyalar xarakterlari, masalalar oqimi quyidagilarni keltiramiz. Tabiiy muhitning asosiy oqimlari: quyosh nurlanishi, yulduz va planetalar nurlanishi, kosmik nurlanishchan asteroidlar, yerning elektr va magnit maydonlari, ekosistemalarda biosferadagi moddalar aylanishi, atmosfera, gidrosfera va litosfera holati, shu jumladan favqulodda holatlar va boshqalarni misol qilishimiz mumkin. Texnosferadagi asosiy oqimlar:
xomashyo energiya oqimlari, iqtisodiy sohani mahsulotlari oqimi, iqtisodiy soha chiqindilari, maishiy chiqindilar, axborot oqimlari, transport oqimlari, yorug'lik oqimi, moddalar va texnogen avariyalardagi energiya oqimi va boshqalar misol bo'la oladi. Inson atrof muhit sistemasini har xil komponentlar energiyasini informatsiya xarakteri masalalar oqimini quyidagilarni keltiramiz. Ijtimoiy muhitning asosiy oqimlari: axborot oqimini, o'qitish, davlat boshqaruvi, xalqaro hamkorlik va boshqalar. Odamlar oqimi: demografik portlash, aholini urbanizatsiyasi bevosita. Narkotik, alkogol vositalar va boshqalar oqimi. Hayot faoliyati jarayonida inson iste'mol qiladigan va chiqaradigan asosiy oqim: kislorod, oziq-ovqat, suv va boshqa moddalar, alkogol, tamaki, narkotik oqimlar. Energiyalar oqimi: mexanik, issiqlik, quyosh va boshqa. Informatsiyalar oqimi, bevosita axborot oqimi deb ham atashimiz mumkin. Hayot faoliyati jarayonida chiqindilar oqimi va boshqalarni misol keltirishimiz mumkin. Hayot faoliyati kursining qisqacha mazmuni: hayot faoliyati xavfsizligi insonni har qanday muhitda faoliyati, uning xavfsizligi va sog'lig'ini ta'minlovchi, xavfli, zararli omillardan himoya qiluvchi amaliyot va nazariyani qamrab olgan ilmlar, bilimlar majmuidir. Bu fan quyidagi asosiy masalalarni yechadi: atrof muhitga noqulay ta'sir turkumlaydi, aniqlaydi va sonini baholaydi. Insonni xavf-xatardan himoyalaydi yoki unga noqulay omillar ta'sirini oldini oladi. Xavfli va zararli omillar ta'sirini, salbiy oqibatlarini tugatish, muhitda inson norma, shinam sharoitlar yaratish. Hayot faoliyati xavfsizligining integral ko'rsatkichi hayot faoliyati davomiyligi hisoblanadi. Sivilizatsiya taraqqiyoti, ilm-texnikaning, iqtisodiyotning rivojlanishi oqibatida qishloq xo'jaligining industriallashtirish, har xil energiyalardan foydalanish, yadro energiyasigacha yangi mashina mexanizmlarini yaratishni, zararkunandalarga qarshi har xil o'g'itlarning qo'llanilishi inson sog'lig'iga salbiy ta'sir etishini, zararli omillar miqdorini sezilarli darajada ko'paytirilmoqda. Shu sababli ushbu omillardan himoyalanish inson hayot faoliyatini ta'minlash muhim elementlaridan biri bo'lib kelmoqda. Hayot faoliyati xavfsizligi kursi inson organizmini va atrof muhiti o'rtasidagi murakkab aloqalarni bilish jarayonida ko'zda tutilgan. Inson muhitga ta'sirini fizikaviy qonunlari bo'yicha muhitning barcha tashkil etuvchilari komponentlarini qarama-qarshi ta'sirini yuzaga keltiradi. Inson organizmi yoki bu ta'sirni moslashish chegarasidan oshmaguncha o'rganish qabul qilinadi. Hayot faoliyati xavfsizligi quyidagi masalalarni ko'rib chiqadi: maishiy muhitdagi xavfsizlik, ishlab chiqarish muhitidagi xavfsizlik, shahar muhitidagi hayot faoliyati xavfsizligi, atrof muhit xavfsizligi, tinchlik va urush vaqtidagi favqulodda holatlar. Maishiy muhit bu maishiy sharoitlarni inson organizmiga ta'sir qiluvchi barcha omillar yig'indisidir. Organizmning maishiy omillarga reaksiyasini, fanning sog'lom turmush tarzining kasallik profilaktikasi bilan aloqasi masalalariga bo'lganimiz kabi mavzulariga o'qitish mumkin. Ishlab chiqarish muhiti bu mehnat faoliyati jarayonida inson ta'sir qiluvchi omillar yig'indisidir. Tabiiy muhitga xavfsizlik bu ekologiyaning sohalaridan biridir. Ekologiya organizmini atrof muhit bilan o'zaro ta'siri qonuniyatlarini o'rganiladi. Xavf va ularning turlari. Xavf-xatar deganda odam sog'lig'ini bevosita yoki bilvosita zarar yetkazadigan ko'ngilsiz hodisalar tushuniladi. Xavflarning bunday tushunchalari esa oldingi standart tushunchalarni ishlab chiqarishning
xavfli zararli omillarni o'z ichiga oladi, chunki hayot faoliyati xavfsizligining hamma shakllari va omillarini nazarda tutadi. Hayot faoliyatida to'g'ri kelmaydigan elementlar tizimini kimyoviy hamda biologik faol moddalar yashirin xavfga egadirlar. Xavflar taksonomiyasi bu murakkab hodisalarni, tushunchalarni, kishi faoliyatiga qaratilgan narsalarni tasniflash va tizimlash to'g'risidagi fandir. U faoliyat xavfsizligi borasida bilimlarni uyushtirishga, xavflarning tabiatini yanada chuqurlashtirishga o'rganishda katta ahamiyatga ega ekanligini ko'rishimiz mumkin. Taksonomiya, ya'ni fan bo'lib, u to'la ishlab chiqilmagan, biroq uning ayrim qismlari quyidagilarni tashkil qiladi. Kelib chiqish bo'yicha xavflar tabiiy, texnogen, ekologik aralash bo'ladi. Rasmiy standartlarga asosan fizik, kimyoviy, biologik va ruh turlariga bo'linadi. Salbiy oqibatlarda ro'y berish vaqti bo'yicha impulsiv, beixtiyoriy harakat, kumulyativ, to'satdan kelib chiquvchi turlarga bo'linadi. Xavflar tarqalishiga yo'l qo'ymaslik bo'yicha lokalizatsiya, biosfera, gidrosfera, atmosfera, koinot bilan bog'liq bo'ladi. Kelib chiqish oqibatlariga ko'ra charchash, kasallanish, jarohatlanish harakatlarning yig'indisi ko'rinishida bo'ladi. Keltiriladigan zararlar bo'yicha ijtimoiy, texnik, ekologik va boshqa turlarga bo'linadi. Namoyon bo'lishi bo'yicha maishiy, sport, yo'l transporti, ishlab chiqarish va harbiy bo'ladi. Omillar ta'siri bo'yicha o'ta ta'sirchan zararlar, kislotalar va sust, bevosita sust ta'sirida bo'lgan odamlarning o'zicha sabablarga bo'lgan xavf tushuniladi. Xavflar ro'yxati, xavflar kvantifikatsiyasi, sabab, oqibatlar haqida ham ma'lumotlar berib o'tganmiz quyida. Bevosita favqulodda xavflar. Favqulodda xavflar bu qisqacha muddatda sodir bo'lgan, insonlar tabiat, muhitga, moddiy boyliklarga katta darajadagi zararlar degan voqeadir. Hayot faoliyati xavfsizligi nuqtai nazaridan favqulodda holatlarni keng ma'noda, ya'ni xavfning amalda sodir bo'lishini va inson sog'lig'i hamda hayotiga tahdid solishi deb tushuniladi. Hayot faoliyati xavfsizligi aynan mana shu bilimlar majmuasidan iborat bo'ladi. Hayot faoliyati va xavfsizligi fanning yana birdan bir maqsadi ishlab chiqarish va noishlab chiqarishda inson hayot faoliyati davomida sog'lom, xavfsiz mehnat muhiti, yashash tarzini yaratishdan iborat ekanligini ta'kidlab o'tish joiz. E'tiboringiz uchun rahmat.